Assalomu alaykum. Assalomu sizlar bilan Behrchik. Va Bomish aka bo'ldi. Ha ha. Sizlar bilan Bomish bol o'ynaymiz. Videosini olamiz. Yak bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Ma uyni bosib. O'rla Bomish. Baqirma. Ya mashinasini qarada. Man uyimga qara ikki ana ya mana qara, baba. Mana qara, mana. Qaytib bo'ldi? Mashina. Qaytib bo'ldi? Mana o'ylar. Mana Bomishga uyi. Bam bam. Oh, Undan ko'ra mana kallani ishlab bo'lsa bo'larki. Kimga olib? Aka, Ishla. Nasxona. Kirib kir. Qoch, qoch. Vaqti, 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 vaqti. Qoch, men bosaman, qoching. Qoch, qoch, o'yin portlab ketmasin. Portlamaydi. O'zi qilib turay, Bomish aka. Mayli, mayli, mayli. Ikki. Yur, mehmon qilaman. Vaqti, vaqti. Men boraveraman. Ha, aqqa emas. Ya. Abid. Ye. Men sodaman. Baxti. Olmos. Mehmonxonaga kirasan. He, hozir boraman. Bomish qanday bo'lyapti o'zi? Zo'r. Uyimni aktivisi. Yomg'ir yog'yaptimi? Siz boring kerak, qoch, qoch. Polizimni ishlashim kerak, oh xudo. Yomg'ir yog'yapti. Uyimni bor. Ket, ket, ket. Polizimni ishlashim kerak. Bola tez yuraylik. Hamma taxtamni olaman. Hozir bola uyga kelib. Jonim kim bilmayman o'zi. Men Yarisman. Ikkita qoldi. Bitta. Ikkinchi mana. Mamayim katta bo'ladi. Faqat uncha emas, chunki gilam menga xalaq beradi. Gilam kerak emas, gilam kerak emas. Senga Bomishda uyiga nima kerak o'zi? Undan ko'ra men o'zimga yugurcha qilaman mashinani. Qo'li ana sen uzula, tez bo'lasa. Mana men mashinani o'zim garajchasi bor alohida. Agar obuna bilan yak bosib qo'yinglar. Mana men mashinam garaji. Ikkitami bittami qoldi. 40 ish yo'qmicha qoldi. 40 ta bo'lsin, ozgina qoldi. Polni ham ishlay olaman. Yo jo'la. Jo'la. Kambag'al. Kambag'al. Bor aka. Baxti. Nima beryapsan, ha? Ol. Nima qilaman? Mana ham ol. Bu pulni menga nima kerak Bomishga? Mana mos chimirni olib qo'y. Yuring. Bilmadik ya. Yo'q. Bolalar, yangilanamiz. Faqat menga cho'p kerak. Paxta jo'm boy aka. E. Ha, mana daraxt olib kelaman. Shekilli. Zerikib ketdim hozir uyimga. Uyimni qulflab ketay. Mana hovlim. Hovlimga kimlardir qo'yib qo'yishim kerak. Nimadir bo'lishi mumkin. Boy aka. Man shu katta uyim, uchinchi uyimni sotishim kerak. Kimlarga? Boy aka, bizni tiqib tashlab bolalar so'ysin. Kimning onasini oling? Verstagini? Onasini. Bormi? Bormish. Uyim. Taforga taxta. Taforga kim qo'yganmisan? Kim tiqilyapti, to'r yasalyapti. Bormish topishim kerak. Verstag bola uyimga boraman. Bugun Bormish. Kimdir baqiryapti. Bormish. Ha, Bormish, yordaming kerak. Ha. Uyim, uchinchi uyimni ati bechon bo'lib ketdi. Keyin boraman. Uchinchi qavat emas, uchinchi uy. Pulingni beraman, necha ishlagusi. Manalardan beraman. Ey, Bormish, qara, manalardan beraman. 100. Hozir sekundga otib tashlaymiz. Boy aka, o'zim eski kiyimlarimni kiyaman, yangisini biron joyda bo'laman deb. Ikkita tafor qo'yaman. Ya qilcham ikkita bo'ladi. Hozir temirli kiyimlar yechib qo'yamiz. Men ikkinchi uyimni olib, shutigimni olib kutaman. Shutigimni olib, shutigim bor-ku, mana shutigimni olib kutib o'tirman. Bolalar bosinglar ozgincha. Bam bam. Bam bam. Bam bam. Bam bam. Ozgincha uyga chiqaman. Bam bam. Mana uyga qimmat tavallaman, judayam qimmat. Mana shu uyga olishim kerak. Boy aka uyida onasi qaraylik. Boy aka kim? Men turishini qo'y ekanman. Udan mana qaranglar. Ularning ko'chasi ham bor. Bormish yo'qdimi senga? Yo'q. To'xta. Yo'qdimi shu uy? Berdayam. Evet, ketdik. Ketdik, olimni. Yana mana shu Miron uyi mana bu. Mana uni? Ha, mana shu Miron uyi. Bu emas. Bu emas. Uchinchilar olma. Ha, olayim. Ha, olma, qishloqda portlatib oladi. Tinch demayapman. Telefon bular. Ha, shu men turdim uy Miron uyi. Nima qilay buni? Aytdim, uni emas, mana uni manikini. Baxki. Dahuya. Bu inson qanaqa bo'ldi? O'zgarib ketgan. Endi bunga qiziqmanda. Qaytib nima qilsak? Qachon bo'ladi? Bam bam. Bam supurib qolib ketdi. Bam bam. Bam bam. Oshxona narsalarini aytdi. Keyin mebel olib tushishim kerak. Zakaz berdim oxiri. Bam bam. Bam bam. Ichingdan qulflab ketdim menga, maylimi? Bu yerda ish ham tugadi. Nima? Bu yerga nima qilgani? Qarang, man nima qilib ketdim? Vaqtda dayda yuribdi. Ha, o'g'lim. Bila bila. Baxtiye. Bo'pti. Men ketdim. Mana ino. Golüm uraysan. Mani urma, bu do'zingmi? Bo'lmasa baqir. Janob men, janob anavi. Hozir yomon odam. Ha, qandaysan? Nima? Hozir zombilar yomon odamlar ham ketib qoladi. Undan keyin man tepib chiqarib oladi. Voh, voh. Mashinani ko'rolmay Checkpoint qo'ydim. Odamlar narsalarim. Mana ular bir eshak oltin olman oldimga ishchisini qo'yib qo'ydim. Uxladim. Hozir men uxlayman narsalar. Bitta bo'lmish pulim. Narsalarimni, Bitta bo'lmish pulimni berishim kerak. Ketgan narsalarimni olaman. Bo'lmish narsalarimni berish. Topor nechta bo'lib qoldi? Man topor kerak emas. 43 ta bitta topor. Bag'am chang bo'lib ketibdi. Uxlolmayapman. Kimga uy uxlasam ekan? Uxlamayapti maniki. Boshqa. Sanga nechta parvot bor? Bitta. Bu parvot emas. Yer. Mana ginamchaga yotibdi. Yer ketganda. Ya. Ne dedim sizga? Yaxshi, mana qo'yib qo'yma. Nima? O'taman. Ya. Qo'y, Boyakon yirta, hozir ketdim, uyda qolgan, uyda qolgan. Qilich. Nima yapsan? Boyakon qo'rg'ini boyakon. Qo'ting boyakon. Yo'q, kechirsin. Yo'q, o'zim ochaman. Boqaykin. Ha, boyakon o'zi qo'yib chiqdimi? Yo'q. Qoching. Böyle so'ppa-so'z bo'lib qoldi. Ikki qarshi tashqarisi. Man mana bu bittagina yutadi. Boshqa ham monster bor. Mana Miron choqqa yo'toq bor-ku, Miron choq xonasiga. Bo'ldi, men chiqdim. Ne? Va, va. To'rtisilar behushlik bilan bobichik bo'lar.